Yo hello obunachilar, what the hell bro. Do'stlar, bugungi videomizda biz aka tushuntiring. Bugungi videoda biz men qurgan labirintda Rustam oxirini topish kerak. Agar oxirini topsa, lekin unga Ibi, ibi. aniq yaxshi sovg'a bor. Bi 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 bi. Oxirini topsa unga sovg'a bor. Shuning uchun давай kuttirmasdan sizlarni boshlaymiz давай igraga. Давай. Tak do'stlar, mana kirib oldik. Men senga qarab turaman. Yordam bermayman. O'zing oxirini topishing kerak. Ha, labirintda o'tish bilaman men. Tak. Yo'q, bu yer berk. Bila, Agar o'tgan oxirini topsang menga ayt. O'tgan safarim do'stlar qiynavdi akam meni. Nima qidirdi bitta o'rolchada. Voy bila, bitta o'rolchada. Anavi qiluvdingiz, esingizda? Kecha bo'ldi. To'g'ri turganman. Voy. Yomon. Lekin yomon zo'r sovg'a berdi, berishdi. Bila qayerdaman men o'zim, men o'zimni ham top top topolmayapman-ku bu yerda. Boya Sardor bilan Sardor bilan nimadir ananas yegim kelyapti deydimi? Ana diyor. Mana bunday dedilar, aka, ana, aka, ananas yegim kelyapti. Yo, bular qop-qora narsa. To'xta, bu yerga borma, bu yerga borma. To'xta, to'xta, to'xta. Endi kech, endi kech. To'xta, to'xta, qayt, qayt. Nima deb Qayt, qiziq yozding? bo'lma. Ha. Men yetib olay aytsam. Uzoq tezda tez topding. Ket, yur, qidir o'sha yoqqa bor. O'qing buni. Men sizni yozuvingizga tushunmayman. Real tushunmayman yozuv. O'qi. Tak. Sovg'a tepada. Chiqishga bu. Qanaqa sovg'a? Tushundimi? Tak. Men arqamdan chiq. Ha, to'xtab turing. Yomonsiz, aka, yomonsiz. Hozir, to'xtab turing. Hoppa. Bu yoqqa chiq, to'xta, bu yoqqa. Yo'q, xudoyim, Bu bu yoqqa tepaga chiq, tepaga chiq. Qanaqa tepa? Mana yoqqa chiq. A, bu sandiqlar nima edi? Ochma, ochma, tepaga chiq faqat. Hammasini ichida sandiq bor, nasi bormi? Yo'q, tepaga chiq. Voy, baya bo'lgandamidi. Tepaga chiq, ey. Nima? Endi qara bu yoqqa. Rustam. Aa, rahmat, brat. Men uchamin. Ha. Ebi qayerga ketib, qayerdasiz? Demak, sen tepada kutib turaman, meni oldimga kel. Haylo, haylo. Haydi, hay. Qanday topdingiz? Nimani? Qanday anavi yasadingiz menga o'rgating. Labirint yasas. Yasasni yaxshi. Yasashdi. Ha, o'shadan. Yasashdi. Men sandiqlarni barisini ochib ko'raman. Qanday men ismimni yozib oldingiz? Men yozolmasdim Minecraftda bloklar bilan. Rustam. Bek qolib ketibdi-ku. Bekmal. Pahavoy. Shundan keyin, nima edi bu? Nimamni nimasi yo'q ekan. Do'stlar, kanalimga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar, iltimos sizlardan. Bugungi video juda qisqa bo'ldi, lekin Rustam buni topdi. Nima qilamiz endi? Endi videoda To'xtang. Bos, men zonamga o'taylik. Video to'xtab tur. Hozir biz Rustam qurgan bitta zonada o'ynab ko'ramiz. Hozir. Kanalga obuna bo'lish va like bosishni unutmang. Sizlarni katta Bitta uray. Xo'sh, bo'ldi. Akamni bu turishda o'ldiramiz. Aka, pipi qilamizmi? Davay. Davay, videoni to'xtataman. Obunachi. Xullas, mana men zonam. Akam bilan haydi hay o'ynaymiz. Men hech qanaqa anavilar qurmaganman men. Olmos aslahalar yo'q bu yerda. Ishonmaysizmi? Ustingdagi ot. Voy, bular ko'rinib qoldi. Axay temir bor-ku. Lekin olmos topolmadim. Unda menga ham temir bitta aslaha ber. Yuring. Ha, yuring. Meni kichkinagina samoxonamga yaxshi kelibsiz. uryapsan? Mana bu yerga turing-da. To'xtang-da. Aslahalarni yechib olayda, yangilab olayda aslahalarni. Hozir. Qoching. Men turishim kerak, sen obunachilarga ko'rsatishing kerak. Qoch. Qaranglar. Aka tugmani bosib olasizlar. Sen bunaqa, sen ko'rsatishing kerak. Sen mana men buni personajni ko'rsat. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Mana turing, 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 turing. Menga qarab o'tiring. Yaxshi. Turing. Mana qarab turinglar. Hoppa, mana ko'rdinglarmi? Hop, ana. Endi qoching, meni navbatim, qoching endi. Men ham kiyinib olay. Chappa qilaman hozir. Mana. Endi nimalar qilib tashladingiz, ey? Mana o'ngay buni. Mana o'ng. Men hozir temir aslahalarni orqamga tiqib qo'yay. Hoppa, orqamga tiqib bo'ldim. Endi sizga bitta ish, boltangiz bormi sizda? Ha. Hozir 5 sekund turing-da. Yuring bu yoqqa. Yuring ey, Buxoro. Aslahalar yaltirab qoldim. Ha, Chumobekda anavsi. Kirmang, Chumobekniki. Chumobekning xonasi bu. Sardor aka. Sardor Chumomi? Chumo deb yozgim keluvdi, lekin endi obunachilarimiz neto ana o'qimasin debman. Yuring bu yoqqa. Sizni bugun qo'llar charchaydi. Telefoningiz qotyaptimi? Qotyapti. Mana bu barcha mol qo'ylarni o'ldirib chiqasiz. Sen o'zing o'ldirasanmi? Men daraxt chopaman. Hammasini o'ldirishga harakat qiling. Boya Sardor aka, akam qanday qiladi? Boya diyor aka. Nima deydi? Ananas yegim kelyapti deydi. Qachon aytdi? Sizni videongizda-da. Sarkon ochgan videosida. Sizni videomizda. Ha. Bo'ldi, shunchasini o'ldirib tashlayman. Nechta? Ibi, qochdi. Qayerdasiz? Bilmayman, ana, har shu turgan joyga tushib qoldim. Qayerda? Ha. Mana bu yerdasiz. Xavotir olmang, hozir sizni qutqaraman. Mana, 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 mana bo'ldim. Bekor qishloqlarni chiqarib yubordingiz-da, men bularni ko'payishtirmoqchi edim-da. O'zi ko'paygani shu yo'q. Ko'p bala sabzi tashladim. Voy, kasal. Hammasini olish, qaranglar. Akamga bitta challenge. Hamma mol qo'ylarni o'ldirib chiqar. Davay, bosing. Nima uchun? Bu yerda 1000 tadan oshiq mol qo'y bor. Nima uchun? Chunki siz o'tgan videoda juda ham meni qiynagansiz. Baqa kingda, baqa kingda mayli. Men challenge bajargandan keyin kelaman. Mana bu kolleksiya do'stlar. Kolleksiya do'stlar bu. Ibi, sen kolleksiyanga. Shunaqa narsa chiqarsanmi ustam? Molga qarang-da, mol terisini ol ekan. Ma opang. Akam bu turishda hech nima qila olmayapti. Sen hech narsa qila olmaysan. Akam, o'zim yarmi o'ldirib bo'ldim bularni. Akam o'tgan videoda agar ko'rgan bo'lsanglar, meni juda ham qiynagandi. Lekin parkurda ham akam qiynagandim. Parkurda lekin men qiynalmagandim, chunki telefon uncha emasdi. Telefon, o bu telefon Redmi 15 ida parkur qilish qiyin. Hamma youtuberlarda ana bor-ku. Redmi 15, Redmi 16. Redmi 16 ham chiqdi, bildingizmi? Akamga daxuya narsa qilib tashlaylik. Aka, sizga challenge-ni bekor qilaman. Men challenge, men bekor qilmayman, sen bekor qilsan. Yaxshi, unda hamma mollarni, hamma tovuqlarni ham o'ldirish kerak, bilasizmi? Men faqat mol deb tushundim. Bechara. Mana bu molcha, katta bo'lib ketdi, onangning magar. Bechara molchani bitta urdim, katta bo'ldi. Hali videoda ko'rasizlar obunachilar. Videoni to'xtatib turamiz. Akam ana qilib bo'lgancha, bo'lmasam vaqt tez ketib qolar. Xullas do'stlar, bari bo'lmadi. Men jami 250 ta hayvon o'ldirdim. Qanaqa 265 ta o'ldirdingiz? Men sanayapman-ku. Ha. Ulardan 150 tasi mol, 55 tasi qo'y. Qolgan hammasi tovuq. Akam bilan pipi qilamizmi? Aka, pipi qilasin. Nimaga? Yo'q, qo'y. Chichib qo'yamanmi? Ye. Ye. Aslaha bo'lmaydi. Aka, давай o'ynaylik, дух ingiz bormi? Uryapman-ku. Давай boshlaylik. Vaqting, ochiq zonaga o'ting. Ibi, tiqilib qoldim. Qanaqa ochiq zonaga? Ya, qisib turing mana bu yerga. Bo'ldi, boshlandi pipi. Bu ochiq zona emas-ku. Bo'ldi-da. To'xta, to'xta, ey. To'xta, to'xta. Ha? 5 bo'ldi, mana bilan uryapman men. Qaysi? Oq pat bilan uryapman. Aytdim yo'qmi? Tepma, tepma. Aytdim jo'maydi. Uchib ketdi obunachilar. O'lasiz hozir ishoning. Tog'a. Yemek qayerdaman tushunmadim. Aynan men boshim aylandik. Ne, men o'ldirib ham ovqat yeyman, ey. Ishoning tog'a. Ibi, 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 jonim kam. Obunachilar, cho'tta, cho'tta qochamiz menimcha. Bechora akam. Chiqolmayotibdi mol tufayli. Ne, 14 bir 14 minutlik ham bo'ladi. Yo'q, 14 mumkin emas. Yaxshi, unda 11 minutlik bo'ldi. Qirsan. Iye, xuyat qilyaptimi? Baxki, haqiqiy hayotda basharangiz boraman. Bir real hayotda hozir o'ldirib qo'yaman shu kechasi. Shomga chiqaveramiz. Bashala. Voh. Ey, qani beri, bila. Bo'ldi, bitta uxlab yuboraylik, yuring. Keyin pipini qilamiz. Tayyorlanib bir men qilich olib olaman men. Eshik, oxiri kirgan eshik yopa. Hozir tak hamma narsalarni tayyorlab olay. Mana narsalarni yo'qotib olaman. Aka, uyingizga kiring. Uxlavering hozir. Bir ikkita narsalarni tayyorlab olay men. Video necha minut bo'ldi? 12. Hozir to'xtab turinglar. Короче, akam bilan pipi qilamiz hozir. To'xtab turinglar. To'xtab turinglar, aka. Oltin olma yeyvang siz ham. 1 2 2 yarim uch. Qaranglar tumshug'ini. Ohoy. Bilat. Quyat qilyapsizmi? Quyat, quyat. Real hayotda ham buni ham beraman. Sakrab Akam menimcha lazgi o'ynayapti. Lazgi mazgi. Ma, mang, o'qing. Voh, balaga. Ma, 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 mang, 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 mang. Ma endi, ma, ma. Oh, og'ridi. Oy, ya qornim ochma. Uchib ketdi. Ye, данный момент mi? Данный момент mi? Данный момент. Avval skiningiz boshqacha edi-ku. Nima bunaqa qilyapsiz? Aka, siz lazgiga o'ynayapsiz. Короче, videoni to'xtatamiz-da. Ha.